o'rtoqlik o'yini yo'q, lekin baribir terma jamoani o'yini har bir o'yin juda muhim ahamiyatga ega futbolchilar uchun ham, muxlislar uchun ham. Endi hammamiz umid qilamiz yangi murabbiy bilan hammasi yaxshiroq bo'lishini, xudo xolosa. Hozirgi kunda biron narsani o'zgartirish talab qilish kerak emas, faqat o'sha jahon chempionatiga chiqish talab qilish kerak, o'shanga yilma-yil shakllanish kerak deb o'ylayman. İlk kunlardan boshlab Selesko Katanes qanaqa sizning tomonlardan qanaqa farqlarni ko'rdingizlar, bir seziladi-yu yaqqol. Endi hozirdan biron narsa deya olmayman, lekin birinchi o'rinda tartibni juda ham qattiq qo'llagani, juda ham tartibga e'tibor qaratyapti. O'zi futbolda shunaqaki milichokda bo'lmaydi, shu tartib bo'lsa rezultat anasta bo'ladi. Ham yangi bosh murabbiy bo'lgani uchun birinchi o'rinda komandani ichidagi o'sha jipslashgan tartibni qo'yib olsa, sizni bitta komanda bo'lsangiz hech kim buzolmaydi yoki o'tolmaydi o'shanaqa holatlar uchun tartibga juda ham qattiq qo'l bilan e'tibor beradi. Bu juda ham yaxshi. Terma jamoa sardori sifatida sizni nomzodingiz ko'rilyapti. Bunga tayyormisiz sardorlikni qabul qilib olishga? Odil Ahmedovdan keyin. Terma jamoa sardori deganda uni men hal qilmayman aka. Yo'q, umuman o'zingiz albatta tayyormisiz? Tayyor deb o'ylaysiz. Tayyorsiz ruhan boshqa tomondan. Endi bu terma jamoa, bu kim kapitan bo'lishdan qat'iy nazar, komandaga, terma jamoaga foydasi tegsa, juda yaxshi bo'ladi. Lekin nima deydi? Vatanda jamoasi bo'lgancha o'zimiz ko'p mag'lubiyatlar, jahon chempionatlariga chiqa olmaganimiz uchun bu baribir yurakda juda ham bir katta zarba. Terma jamoa chaqirilasan desa o'zi o'sha narsani his qilasiz. Lekin qanaqa qiyinchilik ularga qanaqa yo'l bo'lsa ham baribir tayyormiz. Chunki o'zimiz olib chiqmasak baribir birov yonboshdan kelib sizga yordam bermaydi. Mana shu jarayonga o'zimiz keldim, endi mana shu jarayondan o'zimiz olib chiqib ketishimiz kerak. Faqat terma jamoani butun futbolimiz. So'nggi savolim, Shvetsiya bilan to'p komandalar terma jamoa o'rtoq uchrashuv o'tkazadi. Chunki oldingilar Suriya, Iroq kabi terma jamoalar ko'p o'ynaganmiz, Yevropalar bilan kam o'ynaydi. Bu mana shu murabbiyga ko'proq narsa bog'liqda. Mana shu murabbiy kattaroq maqsadni qo'ydimi, o'sha kattaroq maqsadni talab qila bilish kerak. O'sha mana shu talabni juda ham yaxshi. Bu futbolimizni rivojlantirish uchun, mana terma jamoani o'rinni ko'tarish uchun juda ham katta yordam beradi. Biz o'ynashimiz kerakmiz, o'zimizdan kuchsiz jamoa bilan o'ynadingizmi, o'zi siz kuchsizlanyapsiz degani. Bizga jahon chempionatiga chiqishni maqsad qo'yilsa, faqat o'sha yaxshi jamoalar bilan o'ynashimiz kerak. Mana bu yangi murabbiy kelgandan keyin o'zi birdaniga mana shunaqa jamoa bilan o'rtoqlik o'yini bo'lyapti, bu juda ham yaxshi. Rahmat, Osmonovga. In the night from Tuesday to Wednesday. Смотри матч! Давай атакуй! Сюда!
Сила с грудом. Давай, сила с грудом. Нужно сила. Давай, сила. Это как... Bizene kızar falan. Ne biliyorsun? Koy damla ne verdi? Ne oldu? Birinci çağrı. Verdi kızım. Нет, это карточка. Желтый или красный? Само просто сюда, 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 сюда. Хорошо? Это соперник, окей? Гера, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 суперник, давай! Давай! Галанко! Опа, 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 опа! Это не футбол. Давай, пошли, отлично! Опа, опа! Вместе. Один футболист сюда, и кто работает.